AQSh kinoindustriyasida katta sensatsiya bo'lgan, chunki Buyuk Gatsbi degan kino prokatga chiqqan. Ushbu kino to'liq mana shu qasrda olingan bo'lishi kerak edi. Bugungi video orqali sizlarga Buyuk Gatsbi kinosi haqida. Daryoning nomi Yalqov daryo, chunki juda bir kino qo'yadi. Bu yerga ko'plab yozuvchilar, san'atkorlar, aktyorlar kelib, e'tibori aynan o'sha oyoqchalarda emas, balki san'atda bo'lishi kerak edi. Hozir biz ichkariga kiramiz. Ushbu qasrda 24 ta spalniya. Bu yerga kelish bepul emas. Bu joyga kelish pulli. Odam bilan u tirikligida o'rtoq bo'lish kerak. U o'tib ketgandan keyin emas. Yilda AQSh kinoindustriyasida katta sensatsiya bo'lgan, chunki Buyuk Gatsbi degan kino prokatga chiqqan. U yerda bosh qahramonlar Leonardo Di Kaprio va Chelojek-Pauk kinosi orqali mashhur bo'lgan Tobi Maguayerlar rol ijro etishgan edi. Ushbu kino to'liq mana shu qasrda olingan bo'lishi kerak edi, ya'ni Gold Castle'da. Lekin uzrli sabablarga ko'ra aynan bu yerda emas, balki Avstraliyada Sidneyda olingan. Nima uchun? Chunki ushbu qasrni xo'jayini ruxsat bermagan. Lekin xuddi shunaqa qasrni Sidneyda qurishgan va ushbu dekoratsiyalarni qurgan inson ikkinchi Oscarni qo'lga kiritgan. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va New Yorkga xush kelibsizlar. Bugungi video orqali sizlarga Buyuk Gatsbi kinosi haqida. Qolaversa mana shu demak asar o'zi Buyuk Gatsbi asari nima uchun mana shu yerda yozilganligi va o'sha paytda u asarni qabul qilishmaganligi, nima uchun dindor Amerikada ushbu asar umuman hech qanaqa bir ahamiyatga ega bo'lmaganligi va qolaversa mana shu qasr bilan bo'lgan eng qiziqarli faktlarni aytib berishga harakat qilaman. Ushbu videoni birgalikda tomosha qilishni boshlaymiz. Demak, birinchisi. Ushbu qasr 1902 yilda qurilgan edi. Hammershild demak degan odam mana shu qasrni qurgan va natijada bu yerda mana shu atrofida ob-havosi juda chiroyli bo'lgan, haligacha juda ham chiroyli atrofida demak o'rmonlar va bir kichkina daryocha bor. U daryoning nomi Yalqov daryo, chunki juda ham sekin oqib o'tadi. Mana shu qasrni demak 1902 yilda qurishgan va bu yerga ko'plab yozuvchilar, san'atkorlar, aktyorlar kelib ilhomlanardi, chunki atrof hozirgidek nihoyatda chiroyli edi. Ushbu yozuvchilardan biri, o'sha paytda amerikalik yozuvchi, lekin unchalik mashhur bo'lmagan Francis Scott Fitzgerald bu yerga kelgan va o'ylagan, men shunaqa bir asar yozishim kerakki, asarni bosh qahramonlari aynan shu qasrda yashagan bo'lishlari kerak. O'ylab-o'ylab 1925 yilda Buyuk Gatsbi degan asarni yozgan va ushbu asarni Parij shahrida chiqargan edi. O'sha paytda bu asarni umuman Amerika jamiyati qabul qilmagan edi, chunki o'sha payt Amerika Qo'shma Shtatlari nihoyatda dindor davlat edi. Bilasizlarki, bu yerga birinchi o'sha protestantlar kelganda nima uchun? Yevropada ular qochib kelishgan, chunki ularni dini bo'yicha ularni sig'dirishmasdi, u paytda Yevropada ko'proq katoliklar bo'lgan. Ular esa protestantlar bo'lgan, shuning uchun ular shu yerga kelishgan va o'sha paytda Amerika nihoyatda dindor bo'lgan. Hattoki konsertlarda pianistlar o'z konsertlarini berayotgan paytda o'sha bilasizlar stullar bo'ladi-yu, maxsus o'sha pianistlarning stullari. O'sha stulda o'tirgan paytda stulda hattoki oyoqchalari mana shunday demak bo'lganligi uchun mana shunday formada uni ustiga maxsus bir mato bekitib qo'yishardi. Nima uchun? Chunki stulda oyoqchalari ayol kishini oyoqlarini eslatardi. Bu degani konsertga kelgan erkaklar e'tibori aynan o'sha oyoqchalarda emas, balki san'atda bo'lishi kerak edi. Mana shunday tarzda o'sha paytda Amerika edi. Nima uchun bu asarni qabul qilishmagan? Chunki bu asarni bosh qahramoni ushbu
қасырда ха, демек, өзі қоқылыған бір кешелер, вечеринкілі өткізарды. Бұл ерді, демек, қарқыл балылар, маскарадлар, мақсус кейімлерді бай адамлар келіп, демек, бұл ерді, демек, шында бір кешелер өткізішарды. Бұл нәрсе, демек, Америка жәмиетіге ұпайтты, умуман тоғыры кемас еді. Шүрін үшін, ұпайтты 1925 елді бұл асар умуман ешқанығы ахиметке еге болмаген. Ұпайт, ұшы айынан асар де азылген пайт, бұл бірінші жахан ұрышы башынынген 1918 ел, ва бұл пайт қачан түгеген айынан ұшы бұл роман бойынша, асар бойынша бұйік депрессия башынынген пайтты Америка қошмашытларды 1929 елді. Айынан шу елдер Америкада джазны тұғылген елдер дейлады. Яғни, джаз айынан Америкада 20-ші елдерді агар тұғылген бұса өткен асары, демек, ұша язылген асар хам, ұшбу, демек, давырды язылген еді. Демек, ұшбу асар 1950-ші елдерге яқын машғыра бұл кеткен еді. Лекен, 1998-ші елді Modern Library деген, яғни, қазірге ұша ең машғур дейміз, ұшы күтіпхана деген бір платформа бар. Ұшы қар елі бүтін дүния бойынша ингіліс тілді ең машғур язылген асарларының рейтингларының қылады. Ва ұшы рейтингі көрі 20-ші асырды 100-ті ең машғур ингіліс тілді язылген кітапларының ішіде 2-ші орынны айнан бұйік Гэтсби асары алды. Демек, режиссер ұшбу киноны 2013-ші елді мана шу демек, қасырды алмақшы бөлгенде, өнге рұқсат берішмеген. Немі үшін? Бұ қасырдың нарқы 86 миллион доллар. Ва бұ қасырдың ішкәрілері кино үшін 3-4 ой вақытке хич қачыған берілмейді. Шын үшін, кинорежиссер ұшы пайтты, Голливудны ең көзге көрінген дизайн ва декорация бойынша режиссерінің топкен. Кәтрин Мартин деген айол. Шынды тасадығып қойген ке, ұр режиссерді қатынен бұйген. Бұйынге вазифа бұйген. Мана шынды қасыр менге Австралияды керек. Чүнке режиссер өзі Австралиялы кеді. Ө айалы бөрге кеген, профессионал фотосессияны, демек, бөрі заказ қыген, ішкәрілер білен, ташқарылар білен фотосессия бұйген, ва олар Сиднеге кетішкен, Австралияге. Ва өйерді Авлио Патрик ибодат қонасын топшыкен, 1889 елді құрылген. Ва ұшы ибодат қонаны толық қам ташқарысыны, қам ішкәрісіні ұшбу қасыр білен бір қылды. 14 қасы дауымы дәртіп қойшыкен еді. Қазір біз ішкәрі кірамыз. Ұшбу қасырды 24-ті спальня, 18-ті ванна, ва 8-ті қожатқоны бар. Мана шында жүді көтті жай. Агар да бұй ерден ішкәрі керенген бөсек, бұй ерді ұрман. Ұшбу қасырны өзіні мақсус гаражы бар, бұй ерді 10-ті машина сығады, ва шақси казиносы қам бар. Теннисный корт, гольф клубы, хаммасы мана шу ерде бар. Икки бассейн, ташқарысынан, ичкарысынан. Яни оша Буюк Гэтсби киносида қанча оша бассейнларни кўрган бўлсангизлар, қанча оша казино нималарни кўрган бўлсангизлар, хаммасы шу ерде бор. Албатта режиссер ҳаракат қилган, ушбу демак айнан қасрда киноны олишга, лекин имконият бўлмаган. Чүнке рұқсат берілмеген еді. Лекен Австралияда 14 қафты дауымыда мана шу қасырны бір қыл тарзды, демек, ұша олинген бина арқалы, демек, құрышкен, ва Кэтрин Мартин, яни дизайн бойынша, декорация бойынша, демек, режиссер, ұша пайтты, мана шу кинодан кеген, өзінің 2-ші Оскарын алған еді. Өзі Бұйік Гэтсби киносы 2013 елі шыққанда, көпшілі ниет қылышканды, Леонард Ди Каприо әлбәтті Оскар алады деп, лекен Леонард Ди Каприо пайтты Оскар аламаген. Икіті Оскар алаген бұ кино. Біріншісі ұшы декорация бойынша, екіншісі ісі бұ постановка бойынша. Демек, енді етібар берейлер бұ қасырды мана шу жайлге. Мархамат. Режиссер Баз Лурман шу нәрсені қаракет қыған ке, ұш бұ Сиднейді, Австралияды мана шу қасырыны құреткен пайтты. Қар бір деталь, қар бір элемент, қар бір тош абсолют тарзда бір қыл бөліші керек. Ва бұ нәрсе, мана шу вазифаны, демек, оны тұрмыш ортағы, демек, үдәлі алды. Қазірде бұ ерге келіш бепіл емес,
Bucaya kereş pulli. Eğer de bu yerde fotosesi kımak için bulsayız, demek 2 saatte 300 dolar toluyorsunuz. Eğer de video kımak için bulsayız, 700 dolar toluyorsunuz. Bunlar ise arzan emez. İçkarıya kereş için, bu yerde şun dakikada kötü hal yazıyor diye kere barmıyorsunuz. Bu yerde elbette, demek aldığından tolap, aldığından demek reservation bookingler kılıp keyin kiresiniz. Ushbu qasr 1902-yilda qurilganda egalari shunday o'ylashganki, bu qasr bizga unchalik to'g'ri kelmaydi deb turib, bu qasrni aynan o'zining xizmatkorlariga ajratishgan, o'zlariga esa Hammershot House degan joyni yo'lni nariyog'ida qurishgan edi. O'zi kinoda shunaqa bir narsa borki, agarda rejissyor maqsad qilib qo'ygan bo'lsa, birorta joyda, mana shunday tarixiy joyda kino olish Lekin u joyda ruxsat berilmagan bo'lsa, u harakat qiladiki, shunaqa dekoratsiyalarni qurishi. Hozir shunaqa 21-asrda bu muammo emas. Bu tarzda men bir misol eslayman. O'z vaqtida Buyuk Britaniyada Oxfordda, Oxford universitetida men, demak, amaliyotni o'tayotgan paytimda malaka oshirib, o'sha yerda bir juda qiziqarli holat bo'lgan. Oxford universitetlari bilasizlar bir nechta va o'shalardan biri bu Christchurch College. O'shani juda katta shunaqa bir kutubxonasiga o'xshagan bir joy bor edi. U yerda ham odamlar dars qilishardi, talabalar ham ovqatlanishardi va o'z vaqtida rejissyor Chris Columbus o'sha zalni ko'rib, Harry Potter kinosiga asosiy zalga ishlatmoqchi edi. Christchurch College bilan demak kelishuvlar bo'lgan, kerakli to'lovlarni demak kelishgan, juda katta to'lov albatta bo'lish kerak edi va aynan Harry Potter kinosining syomkasi o'sha yerda bo'lish kerak edi. Lekin talabalar buni eshitib qolishgandan keyin ular qarshilikdan chiqishgan. Nima uchun? Chunki 3 oyga ushbu zal yopiq bo'lish kerak edi. Talabalar aytishgan, kechirasizlar, ushbu Oxford universiteti 10 asrdan beri agarda faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsa, hech qachon hali yopilmagan, hattoki 1-chi va 2-chi jahon urushida yopilmagan. Bilamizki, Gitler qanaqa buyruq bergan, butun Buyuk Britaniyani yo'q qilib yuborish, lekin bitta sharti bilan soldatlarga Oxford va Cambridge universitetlariga tegmaslik. Chunki Gitler ham tushunganki, o'ta demak malakali kadrlar hamisha kerak har qanday bo'lgan davlatda. Shuning uchun 2-chi jahon urushida ham Oxford va Cambridge yopilmagan, lekin Harry Potter kinosiga Oxford universiteti, demak Christchurch College 3 oyga yopilish kerak. Shuning uchun ular qarshilik bilan chiqishgan va oxiri universitet rahbariyati rejissyor Chris Columbusga rad javobini bergan edi. Shundan keyin Chris Columbus xuddi shunaqa zalni Londonni umuman chetiga 8-chi zonasiga qurgan edi va demak bir xilda shunday zal chiqqandi. O'sha zal haqida men sizlarga alohida video qilgandim. Christchurch College haqida Oxfordga borib sizlarga maxsus videolar qilgandim. Men umid qilaman, o'sha videolarni sizlar ko'rgansizlar. 3-4 yil oldin ushbu videolarni Mr. Otabek TV kanaliga men taqdim etgan edim. Gitler bo'yicha bir og'iz gapni aytib o'tmoqchi edim. Hattoki mana shunda yovuz diktator va qo'rqinchlik inson, o'sha Gitlerga o'xshagan insonlar ham o'sha paytda tushunganki, demak, ta'lim va san'atni hurmat qilishgan. Ta'limni nima uchun hurmat qilgan? Chunki hattoki o'sha Buyuk Britaniyani yo'q qilib yuborsa ham, lekin Oxford va Cambridge universitetlarini tegmasligi bo'yicha Gitlerni maxsus qarori bo'lgan. San'at bo'yicha nimaga men bu odam e'tiborli deb bilaman? Chunki bilasizlar, 2-chi jahon urushida konslagerlarga, fransuzlar bo'lgan konslagerlarga fransuz ashulachisi, qo'shiqchisi Edith Piaf kelib konsertlar o'tkazardi. Konsert oxirida u, demak, o'sha fransuz, demak, askarlar bilan, o'sha qo'lga olingan askarlar bilan rasmga tushardi. Va keyin ketib qolgandan keyin fransuz, demak, maxsus xizmatlari o'sha askarlarga maxsus pasportlar qilishardi. Va mana shu pasportlarni, qalbaki pasportlarni ular keyingi safariga Edith Piaf mana shu konslagerlarga kelish kerak bo'lgan paytda konserva, demak, va tushonkalarni tagiga maxsus tarzda, demak, hisob qo'yishardi va Edith Piaf kelib mana shu, demak, yordamni ularga o'sha tushonka, gushonkalarni berganda o'sha pasportlarni maxsus olishardi va demak shundan keyin ular qochib ketishardi ushbu konslagerlardan. Keyin konslagerni xodimlari shu narsani bilishdiki har safar Edith Piaf ushbu konslagerga kelib ketgandan keyin albatta birorta, demak, fransuz askari yo'qolib qoladi yoki ketib qoladi. Shundan keyin Gitlerga bu vaziyatni tushuntirishgandan keyin u aytadiki, Edith Piaf keyingi safar kelganda mana oldim kirsin dedi. Edith Piafni Gitlerni oldiga olib kirishadi va shunda Edith Piaf aytadiki, men hech narsani bilmayman, umuman aloqam yo'q deganda Gitler aytadiki, men bilaman siz nima qilganlaringizni. Men agarda o'rnimga boshqa odam bo'lganda sizni shu yerda qoldirgan bo'lardim qamab. Lekin men san'atingizni sevaman, shuning uchun boshqa hech qachon bu yerga kelmayman degan. Gitler bo'yicha bir og'iz gapim shu edi.
Демек, Буйк Гэтсби киносиге қайтадыган болсак, шу нәрсәне яна бер бар айтып атмақчыманки, ушбу қасырда Буйк Гэтсби киносы алмаган, лекин аналог деген нәрсә, ягъни мана шу қасырны, демек, аналогын Сиднейда курышкан халда, ушбу киноны алышкан еді, біз ең севімлі актерларымыз роль ижра еткен халда, ягъни Леонардо Ди Каприо хамда Тоби Магуайр. Реал хайотда айтганча, Леонардо Ди Каприо ва Тоби Магуайр жуда ҳам яқин дўстлар. Шунинг учун кинони ўзида шунақа бир зўр гап борки, ушбу гап билан бугунги видеони агарда рухсат берсангиз, ман тугатмоқчиман. У Буйк Гэтсбида мана шундай фикр бор. Одам билан у трикликида ўртоқ бўлиш керак, у ўтиб кетгандан кейин эмас. Манга бу гап жуда ҳам ёқди. Ҳурматли дўстлар, сизларга бу гап ёқдими ёки йўқми? Илтимос, ушбу видеони тагида javoblarni qoldiringlar. Har bir izohga albatta javob beraman va birgalikda izohlar orqali, kommentariyalar orqali gaplashamiz. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlarga o'rganib ketsin. Faqat dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yana ikkita yangi kanalimiz bor. Bu Mr. Otabek Interview, u yerda eng eksklyuziv suhbatlar tomosha qilishingiz mumkin va Mr. Otabek Times, u yerda premyera va arxivdan olingan videolarimizni tomosha qilishingiz mumkin. Eslatib o'taman, bizning asosiy kanalimizga obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqina bosib qo'ysangiz, oldida qo'ng'iroqcha bor, uni ham bosib qo'ysangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima yamdirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Buyuk Gatsby kinosining analogi bo'lmoq Gold Castle'da, New York'ta. Ko'rishganda. Görüşkünce.